Hurmatli tomoshabinlar, sevimli serialingizni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lishingiz hamda qo'ng'iroqcha belgisini yoqib qo'yishingiz mumkin. Eng sevimli telekanalingizda. Marhamat, tomosha qiling. To'y bo'layotganini eshitib jinni bo'lyapti. Ovqat ham yemadi. Ichiga chiroq yoqsa ham yorishmayapti. Ertaga ertalabdan ota-bola shu yerda bo'lishadi. Kutib tursangiz kelishadi. Seni uyda kutadigan hech kim yo'q mendan boshqa. Men bo'lsam mana shu yerdaman. Bu yerda haydovchilar odamlarni hurmat qilishmaydi. Qaynonang ham bor. Uni ko'nglini ham olish kerak. Oyi, meni qo'rqityapsiz. Uchrashuvga chiqqanda mabodo qizlarga har xil gap gapirib, aynitib qo'ymayapsanmi? Birinchi turmush o'rtog'ingiz rosa boy odam deb eshitgandim. Nimaga ajrashgansiz? Qizim, odamlar shunaqa, yaxshilikni bilmaydi. Qaysi sana bo'ldi? Shu oyning oxirida, 27-chi. Yes! Xo'sh, nega chaqirding? Nima gaping bor? Diyorani tinch qo'y. Buni iloji yo'q. Biz bugun zakska ariza berganmiz. Oy oxirida to'y. Undan voz kechasan. Yo'q, men uni yaxshi ko'raman. U ham meni sevadi. U meniki. U faqat meni sevadi. O'lasan. Bollarni yaxshilab tayyorlash kerak. Ha. Janglar yaqin. Tushundinga? Ha, tushundim. Har bitta bola bilan alohida-alohida shug'ul. Aha. Buningiz nimanidir boshlab keldi shekilli. Chaqir meni oldimga. Chaqirib kel. Xo'p. Odil. Ustoz chaqiryaptilar. Qaravor. Yo yo, turma, turma. Bezovta bo'lma. Yo tur. Yo tur. Said. Qaysi ahmoq kaltakladi seni? Boshing ham chayqalibdi. Satri sen yopsan. Ha? Bu odam sog'ma shekilli. O'zi uni tanisanmi? Kim u? Ha? Ha, taniyman. Bitta bemorimni o'g'li. Bemorimni o'g'li? Nima talashdinglar u bilan? Onamga noto'g'ri muolaja qilyapsan deb. Azgina qiziq qildi. He, odamlarga ham hayronsan. Endi shunaqa bo'lib qoldi. Oying anta yig'lab o'tiribdi. Yaxshi ham pichoq tiqib olmabdi senga. Bundan battarlari ham bo'lgan dada. Bu nima bo'pti? Bu kecha shu yerda qolasan. Ertaga o'zim olib ketaman, tushundingmi? Xo'p, tushundim. Ha. Militsiya kelsa, o'zing gapirib berarsan. Onangga o'zim tushuntiraman. Ha, dada. Onamga aytib qo'ying, hammasi yaxshi deb. Bo'pti. O'zing yaxshimisan? Yaxshi. Ha, bo'pti. Mayli. Bo'pti. Xabarlashamiz. Mayli, dada. Assalomu alaykum, Said Azizovich. Dorilaringizni beraymi? Ukollaringizni olishingiz kerak. Men senga jim yur degandim-a?
Nima qilib kelding, ahmoq? Alamimdan chiqdim. Nima haqqi bor meni xotinimni tortib olishga? Endi nima bo'lishini bilasanmi? Yo'q. Tamom, sportga ketasan. Kamiga yana qamalasan. Onang kasal bo'lsa, shu kerakmi senga? Jim yursang bo'lmasmidi? Xumorimdan chiqdim. Rostdan toming ketibdi seni. Hoji, buna bor. Xo'p. Qayoqqa? Militsiyaga. Hamma aybni bo'yningga olasan. Bormayman. Borasan. Tushundingmi, borasan. Sen qamalib ketsang, onangga nima bo'ladi? Shuni o'yladingmi? Xullas. Morgunda aybni bo'yningga olib, hal qillaring. Hoji, o'zingga bor, tushundingmi? Xo'p. Xo'sh, Said Azizovich, aniqlashtirdik. Sizni Odil Olimov deb boslagan. O'zidan o'zi kelib janjal boshladimi? Ha. Uncha-bunchasiga kuchim yetardi. Lekin to'satdan bo'lib qoldi. Kutilmaganda. Ha, Odil Olimov aralash jang turlari bo'yicha jangchi desa ham bo'ladi. Ko'chada urushib pul ishlab yuradi. Aytdim-a, tochkasiga urganida. Biz hozir uni qidirish ishlarini olib boryapmiz. Lekin albatta topamiz. Qochib ketmagandir har qalay. Kamida 15 sutka. Aqli kirib chiqadi. Unaqala kasal. 15 kunda tuzalib qolmasa kerak. Aksincha, asab kasalliklari klinikasida davolatish kerak deb o'ylayman. To'g'ri. 15 sutkadan keyin psixologik dispanserga ham bir jo'natarmiz. Sizda ahvol qanaqa? Yaxshi, yomon emas. Og'ir jarohat yo'q-ku. Aziz Kamolovich. Meni o'g'limda nima qasdi bor? Bechora o'g'lim, birovlarga yomonlik qilmasa, qo'ldan kelguncha yordamini ayamasa, ko'rgani shu bo'ldimi bolaman? Nima uchun? Bemorini o'g'li ekan. Menimcha, onasi o'lib qolganmi? Alam ustida kelgan. Esizdami? Menga ham bittasi mana shunaqa pichoq ko'tarib kelgan edi. Sen xotinimni qutqarib qola olmading deb menga rosa baqirgan. Odamlar o'zi kasalini o'tkazib, oxirida o'ladigan vaqt yetib kelganida keyin saqlab qolmading deb biz bilan janjal qiladi. Nimaga shifokor bechoralar kalta yeyish kerak, Aziz Kamolovich? Nimaga shu narsani tushunmayapman umuman? Tushunmay o'tiribman. Meni o'g'lim qo'ldan kelguncha hamma ishni qilib keldi axir. Mayli. Rano Botirovna. Siqilmang, siqilmang. Tuzalib ketadi bolamiz. Endi bir ikkita joyi lat yegan xolos. Qolgan hammasi yaxshi. Lat yegan joyi keyinchalik bilinadi, Aziz Kamolovich. Bolam bechorani miyasi chayqalibdi. O'g'il bola urushib katta bo'ladi. Qo'ying. U bunaqa janjallarga ko'nikib qolgan. Hammasi o'tib ketadi. Ertaga chiqadi, xavotir olmang. Qo'li sinsin. Meni o'g'limni urganlarni. Kim aytadi? Sizni o'qimishli shifokor deb Rano Botirovna qarg'amang. Shifokor bo'lsam ham avvalambor, men onaman. Ona uchun sezchi. O'g'lim uchun jonim achiyapti axir. Buning uchun qarqash shart emas. Rano xon,
چونکه قرغش یخشم از یخشم از ایتم که او کسل دیب خمان اروب مزه قلده من یکو من سیوگم چون کراشتم بو کراشم از بو کلتکلنش اوف شونا قیم اردم مایلی قویورین لیکن من سیزنی هیچ کمگه برمیمن من او یرده قنا قینالگنم نه بلدیزمو کمگه یعنی آنسی باسم قلرده اونگه علم قلیبده بار یوغن یوقاتگن آدم منم چه شنقه بولده جزاویگه توشده Yo'qotmasdan oldin o'ylash kerak edi. Zato siz menikisiz. Hech kim torta olmaydi. Meni deb kaltak edingiz. Siz uchun hammasigacha deyman. Ota-onangiz ham tamom bo'ladilar endi. Yana Diyorani sobiq eri kelib o'g'limizni urib ketdi deyishadi. Men ularga aytganim yo'q. Bemorimning o'g'li ekan dedim. Shu yerda ham meni ayadingizmi? Sizni hech kimga yomon ko'rsatib, xafa qildirib qo'ymayman. Hurmatli tomoshabinlar, sevimli serialingizni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lishingiz hamda qo'ng'iroqcha belgisini yoqib qo'yishingiz mumkin. Eng sevimli telekanalingizda. Marhamat, tomosha qiling. Nima bo'pti? Sayitning uyini topib borib rosa kaltaklabdi. Voy sho'rim. Voy qudalarni oldida nima degan odam bo'ldik? Yana ham Sayit. Mart ekan. Ota-onasiga bildirmabdi. Bemorimni bolasi debdi. Xudoga shukr. Bolam? Xudo xolasa bu safar mardiga uchiramiz shekilli, a? Oyi, bular g'irt jinni bilasizmi? G'irt jinni bular. Uyini topib borganini qarang. Yo, ajrashib bo'lding. Endi tinch qo'y. Meni ham qizim baxtli bo'lishga haqqi bor-ku. Yo, bu ahmoq xo'jayin. Menga qara bolam, ularga endi alam qilyapti-da. Meni qizimdagi qizi topa olmaydi endi. Qarab turasan, o'ziga o'xshagan ahmoqqa uchraydi. Ey, o'lib ketmaydimi menga desa? Qamalib yo'q bo'lib ketmaydimi? Ahmoq. Diyora qoldimi? Ha. Hozir borib olib kelaman. Eh, xudoyim, shu to'yni tinchgina o'tkazib olaylik-da ish qilib. Ey, oyijon. O'tgan to'yni ham shunaqa xavotirda o'tkazgandim. Meni xabarim yo'q nima deyapsan? Qachon, qaysi to'y? Hazillashdim, oyi. Boshqa to'yga gapiryapman. Bu Gavhar qachon kelarkin u bilan qo'ng'iroqlashishim kerak. Uni ham ishlari cho'zilib ketdi-da. Xo'p. Demak, aybingizni tan olasiz. Ha, tan olaman. Qasddan jarohat yetkazdingiz, shundaymi? Ha, shunday. Xotinimni tortib olayotgani alam qildi. Uka, siz sportchi ekansiz. U oddiy yigit. Urush mumkinmasligini bilmasmidingiz? Bilardim. Lekin o'zimni ushlab tura olmadim. Buni imkoni yo'q edi. O'rtoq komandir. Bu do'stimni o'zi onasi kasal. Saratonni 4-chi bosqich onasi. Bu bo'lsa urushib yotibdi. Shuning uchun sal ahmoqlik qilib qo'ydi. Lekin ko'chada urushib yuradigan bola emas. Shu bir nima qilib jazosini yengillashtirsa bo'ladimi, yo'qmi?
Xullas. Qarshi tomon bilan kelishinglar. Ikkinchi tomon kasalxonada yotibdi. Ekspertiza miya chayqalishi deb xulosa bergan. Yaxshigina zarba ham yegan. Menimcha 15 sutka bilan qutula olmasa kerak. Uka, onangizni o'ylamabsiz-da. Komandir jahl chiqqanda aql ketadi-da. Hali ham bo'lsa kelishinglar. Yaxshi, men gaplashib ko'raman. Lekin bu bezorini qo'yib yubormaymiz. Vaqtincha shu yerda kamerada o'tiradi. Yaxshi. Ichim yonib ketyapti. Hozir borib, o'g'limni ko'rib kelmasam bo'lmaydi. Ertaga ko'rarsiz, Rano Botirovna. Ertaga. Yo'q. Hoziroq borib, bolamni ko'rib kelaman. Borasiz, Maziz Kamalovich? Yoki o'zim borib kelaymi? Men hozir borib keldim. Ahvoli yaxshi. Siz borib ko'rib keldingiz. Men borib hali bolamni ko'rganim yo'q. Men ketdim. Mashinani kalitini bering. Bermayman. Yarim kechasi yurmaysiz. Uyda o'tiring. Chunki ishchi baribir kechasi uxlay olmay chiqaman. Agar kalitini bermasangiz, bo'lmasam hozir taksida ketaman. Ay bu xotinlari, buncha qaysar bo'lmasanglar ha? Menga qarang. Shifokorsiz-ku. Yarim kechasi nima qilasiz bezovta qilib? Chunki men onaman, onaman. Oday tomon bo'ldim. Borib bolamni ko'rib kela olmasam tinch uxlay olmayman. Bo'pti, xo'p, xo'p. Rano Botirovna. Kiyining. Bo'pti, tushundim. Ketdik. Yuring. Xo'p. Siz kiyinib chiqing. Xo'p. Men Odilni treneriman. Tushunarli. Nima xizmat? Hozir Odil militsiyada. Onasi esa kasalxonada. Xabarim bor. Onasini o'zim davolayapman. Ha, doktormisiz? Ha. Patsientim ular. Aka. Maqsadga o'ta qolaylik. Iltimos, onasi uchun ham kechiring. Davoyim yo'q deb yozib bering. Lekin u kechiradigan ish qilmadi. Bitta o'g'il. Onasini boshqa yaqini yo'q. Bir nima bo'lib qolsa, kim ko'madi? Bola qamalib ketsa nima bo'ladi? Shuning uchun keldim. Bo'lmasa o'rtaga tushmas edim. Boks maktabimda 200 dan ortiq bolam bor. Har birini hayotiga aralashmayman. Lekin shu safar Odilga yon bo'lsin iltimos. Mayla. Men onasini hurmati doimo yo'q deb yozib beraman. Bu voqealar onasining ruhiyatiga ta'sir qilmasin. Rahmat aka. Salomat bo'ling. Odilni onasi Diyorani javobini berishga ham ko'ndirdi. Bollar qayerda? Xolamnikida. Bir kunga olib ketishgan. Qolaversa bo'lardi. Oyim shuni xoladilar. Yangi uy, yangi ro'zg'or. O'zingiz menga yordam berasiz.
Nima qayerda turibdi, bilmayman. Oyim o'zlari o'rgatib oladilar. Siz xavotir olmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ha. Men bu xonadonga ko'nika olarmikanman? Ko'nikas. Men yoningizdaman. Bu nikoh mahri. Bilaman, kichkina uzuk. Lekin bunga qo'shib qaynoq mehrimni ham beryapman. Rahmat. Yarashdi. Rahmat. Rosa qiynalibsizmi? Boshimdan o'tganlarini gapirsam, bitta serial bo'ladi. Nomi bormi bu kasallikni? Yo'q, kasallikni aytolmayman. Nega? Kap-kata odamlarimiz-ku. Tibbiyotda hamma kasalliklarning nomi bor. Qolaversam, men yosh bola emasman. Bacha donimni operatsiya orqali olib tashlashgan. Shuning uchun ham erim tashlab ketgan. Lekin siz unga turmushga chiqqaningizda soppa-sop bo'lgansiz, to'g'rimi? Ha. Keyin siqilib yig'layveribman. Insonning ruhiyati tanasi bilan bog'liq ekan. Ko'p siqilib yig'layverganimdan bachadonda o'simta hosil bo'lgan ekan. Yaxshi ham vaqtida bilganim. Bo'lmasam hozir men bu yerda bo'lmasdim. Davolanishimga 4 yil ketdi. Endi o'zimga keldim. Tushundim. Nimani? Endi bu hayotda hech kimdan xafa bo'lmayman. Faqat o'zim uchun yashayman. Qizimni katta qilaman. Xafagarchilik, alam, noshukurlik. Bularni hammasi odamga kasallik keltirib chiqaradi. Men bu hayotda ko'p narsani ko'rdim. Inson ostonasidan boshlab har xil voqealarni boshdan kechiradi. Siz hayot haqida mashhur asarni eshitganmisiz? Yo'q. Men o'qiganman. Musafir bo'lib yurganimda bir voqea bo'ldi. Qanaqa? Hurmatli tomoshabinlar, sevimli serialingizni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lishingiz hamda qo'ng'iroqcha belgisini yoqib qo'yishingiz mumkin. Eng sevimli telekanalingizda. Marhamat, tomosha qiling. O'tganlarning joyi jannatda bo'lsin. Qolganlar salomat bo'lsin. Bu yoqqa doim yaxshilik kunlar ko'p bo'lsin. Amin. Alloh akbar. Bono qizim, bandalik ekan. Opoqim rosa yaxshi ayol edilar. Farishtalarni oldiga ketdilar. Bono, sen biznikidan xafa bo'lmay ketdingmi? Yo, nega xafa bo'laman? Aldama. Senga aldash yarashmaydi, qizim. Anu jiyanimni uyiga qaytarib yubordim. Endi kesaylar bo'ladi. Yo'q. Ustozimnikiga ketamiz. To'g'risi, uyma-uy yurib, rosa charchadik. Ukam ikkalamiz qiynalib ketdik. Bo'ldi, boshqa hech kimnikiga bormaymiz. Bekor olib qopmanda jiyanimni. Uni yaxshi bo'lmasligini bilardim. Ehtiyot bo'lmabmanda. Mayli, o'ylamang. Hammasi o'tib ketdi. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Ammo kimni ham yaxshi ko'ramiz. Ha.
Biz ham seni juda yaxshi ko'ramiz. Hali ko'rasan qizim. Rosa baxtli, taxtli qiz bo'lasan. Hamma shunaqa deydi. Lekin qachon kelarga o'sha baxt? Biz kutvorib charchadik. Oz qoldi qizim. Oz qoldi. Kim? Gruziyada ekanligimda kasallik boshimga tushdi. Rosa isitmam chiqdi. Qayta turib doktorga borishga ham holim bo'lmadi. Xonadoshim ishga chiqib ketishimdan avval menga dori berdi. Bu qanaqa dori desam, seni tuzatadigan dori shuni ichgin dedi. Men doim kasal bo'lganimda shu dorini ichaman dedi. Keyin men ham ixlos bilan shu dorini icha boshladim. Mana shu kichkina dorilar meni tuzatadi va oyoqqa turib ketaman deb ishonib ichdim. Shu bilan xonadoshim ertasi kuni kechga keldi. Men ancha tuzalib qolgandim. Og'riqlarim ham ketdi. Ikkalamiz ovqatlangani ko'chaga chiqdik. Yo'l-yo'lakay doktorga ko'rindim. Shunaqa ikki kun isitmalaganimni, bugun esa yaxshi ekanligimni aytdim. Keyinchi? Keyin doktor qanaqa dori iste'mol qilganimni so'radi. Men kecha do'stim bergan dorini ko'rsatdim. Doktor hayron bo'lib qoldi. Nuqul qanaqasiga dedi. Keyin nima bo'ldi desam, sen koronavirusni boshingdan o'tkazibsan dedi. Bu oddiy bosh og'riq qoldiradigan dori. Virusni esa oddiy dori bilan davolanganini endi ko'rishim. Dedi. Voy, ana bo'lmasam. Gap dorida emas, gap ixlosda. Men shu dorini iste'mol qildim. Tuzalishimga, oyoqqa turishimga ishonib ixlos bilan ichgan. Asrida ishonch bilan oyoqqa turdim. Buyam bir Allohning mo'jizasi. Ha. To'xta. Senlar hali ham shu yerdamisan? Hozir ketamiz. Opoqimi mehmonlari bor edi. Shularni kuchiga qarash bor edi degandim. Sensiz ham eplaymiz. Ket bu yerdan. Bosha qoringni ko'rmay. O'zim kutaman mehmonlarni. O'yiz qaray, opa. Boshqalar uyimizdan chiqib ketsin. Botir. Botir. Ha, opa. Narsalarni olib chiqib ketamiz. Qayoqqa? Ko'p savol berma, Botir. Narsalaringni ol, ketamiz. Bo'l tezroq. Xo'p. Borlaring. Senlar siz ham eplaymiz. Marhamat, o'tirib oling. Davoyim yo'q. Muruvvatingga zor emasman. Men oyim uchun Diyorani javobini berdim.
Bo'lmasam, diyorani tortib ololmasding. Menam, onang uchun. Bu masalani ochiq qoldirdim. Bo'lmasa, boshqacha gaplashardim. Onamni g'amini yemay qo'ya qol. Shundoq ham g'amini yeyapman. Menga ruxsat boshliq. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke qizim. Ke. Nima qilib yuribsan? Shu yerda Bono degan qiz kelish kerak edi. Birga darsga kirmoqchi edik. Ha. Sen to'la o'qiganmisan? Yo'q. Endi gaplashmoqchi edim. Qabulxonada ham hech kim yo'q ekan. Menga yoqsa, buvim olib kelmoqchi edim. Qabulxonada o'zim o'tiraman. Ke, yaxshisi, mana shu testni bajarib bergin. Qani, yechib ko'rginchi? Ol. Shunga qarab qabul qilamiz. Ingliz tilini qayerdan bilasan? Internetdan ko'rib o'rganganman. Qoyil, unda seni bitta darsga kiritaman. Bu dars senga bepul bo'ladi. Agar senga ma'qul kelsa, keyin buvingni olib kelasan. Abonnepa bilan bitta gruppada bo'lsak bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Yurchi, darsga kiraylikchi. Yur qizim. Hurmatli tomoshabinlar, sevimli serialingizni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lishingiz hamda qo'ng'iroqcha belgisini yoqib qo'yishingiz mumkin. Eng sevimli telekanalingizda. Marhamat, tomosha qiling. Qizim. Shu bu yil juda ko'p yaqinlarimizni yo'qotdik. Hakim opa juda beozorgina yaxshi ayol edi-da. Ha. Xuddi bir nimasini yo'qotib qo'ygan odamga o'xshayman. Qalbim huvillab qoldi. Ha. Yonimizdagi hamma mehribonlarimiz bizni birma-bir tashlab ketishyapti. Voy, jonim qizim. Hayot shu. Bilasanmi? Men hayotni katta avtobusga o'xshataman. Har bir bekatda navbati kelgan odam tushib qolganga o'xshaydi. Keyingi bekatda yana yangilar chiqadi. Endi nima qilamiz? Qizim, nima qilamiz deganing nimasi? Hech narsani o'ylama qizim. Eng asosiysi o'qishing kerak. Faqat shu haqida o'ylaysan. Bilasanmi qizim, seni nima uchun yaxshi ko'raman? Sen zukko, aqlli, bilimli qizsan. Ishon. Hali xudo xolisa, oyoq qotirib ketasizlar. Na uyimiz bor, na pulimiz. Qanaqa oyoq qotiramiz? Qalbingda maqsading bormi? Shuni o'zi yetadi. Alloh mehribon. O'zi yo'lingga yaxshi odamlarni chiqarib qo'yadi. Hamma diqqat e'tiborni o'qishga qaratish kerak. Xo'p, Mashkar Xoliqovna. Yaxshi ham siz borsiz. Ha, aytgancha, Sevimli kanalda bizning faxrimiz deb nomlangan ko'rsatuv bo'lyapti. Bilasanmi? Bilimli, ko'p kitob o'qigan bolalar shu ko'rsatuvda ishtirok etyapti.
Super yutuqqa nima qo'yganini aytaymi senga? Spark avtomobilini qo'ygan. Voy, zo'ru. Ha? Men ham yutsam, mashina berishadimi? Ye, albatta berishadi. O'tgan safar bir bola mashina yutib oldi. Dadasiga topshirishdi. Ustoz, men ham yutsam, televizorga chiqamana? Ha? Albatta chiqasan. Dadam ko'radilar ya? Ha? Shu meni qizim deb ishlardan afsuslanadilar. Ha? Afsuslanadi. Hali ko'p afsuslanadi. Bona meni qizim deb hammaga maqtanib jar soladi. Dadam afsuslanishlari uchun ham qatnashaman. Ustoz, men yordam berasizmi? Albatta yordam beraman qizim. Albatta. U yerda qatnashish uchun qanaqa kitoblarni o'qish kerak? Bilasan, hammasini o'qish kerak. Juda ham ko'p kitob o'qish kerak. Hozir men kutubxonachimizga telefon qilaman. Ko'pgina kitoblardan olib keladi. Hammasini o'qiysan qizim. Xo'p bo'ladi. Rahmat ustoz. Endi meni maqsadim bor. Ha. O'sha maqsad sari olg'a. Men senga ishonaman qizim. Rahmat. Xo'sh, men iltimosim nima bo'ldi? Aka, gaplashdim. O'sha narxni bersangiz rozi bo'ladi. Yaxshi. Meni xursand qildingiz. Xo'sh, qanchaga gaplashib berar ekan? Xo'p, 2 pochka. Ja, ko'p emasmi? Aka, institutimizni bilasiz-ku. Bu yerni bitirgandan keyin ish bilan ta'minlanadi. O'quvchilarimiz talash, ish topish oson. Shunaqami? Buni akani o'zlariga yetkazasizmi? Ha. Ha, albatta. Unda bunday qilsak, ukajon. Bizda ham ishonch bo'lish kerak. Bir pochkasini hozir bersak. Bir pochkasini jalimiz o'qishga kirganidan keyin. Ko'ngil xotirjam bo'ladi. Bo'ladi, aka. Kelishdikmi? Kelishdik. Yaxshi. Rahmat. Aytgandek. Aha. Sizni bu xizmatingizni shunchaki qoldirmayman. Mana bu soatni chet el safariga borganimda olgandim. Arzimas bo'lsa ham, ol. Qo'yavering. Xizmatingiz uchun. Yo. Sizga erindim. Rahmat kattakon. Mexanikami? Mexanika. Rahmat. Sağ bo'ling. Bu nima qilganingiz? Jinni bo'lay deyapman, diyora. Hammasi sen uchun. Kap-katta odamsiz. Oilangiz bor, o'g'lingiz bor. Shularni o'ylang, oyingizni o'ylang. Hozir mushtlashadigan vaqtmi? Hech qaysi erkak o'zini ushlab tura olmaydi. Odil aka, biz ajrashib bo'lganmiz. Javobimni bering. Boshqa ko'rishmaylik. Shumi gaping? Ha, shu. Hamma o'zini yo'ldan ketsin. Yaxshi ko'rasanmi uni? Yoqtirib qoldim. Meni yoqtirmagansan-a? Harakat qilganman. Lekin ona bola menga imkon bermagansizlar. Kundan kunga ko'nglimni sovutgansizlar. O'zingiz ham buni yaxshi bilasiz. Demak, boshqa chora yo'q. Boshqa imkon yo'q. Shundaymi? Shunaqa. Eshitdim. Yaqinda to'ylaring ekan. Ha. Onam qaytib kelishlarini kutyapmiz. Hammasi hal bo'lgan. Hal bo'lgan.
Baxtli bo'l. Javobini berdim. Bo'ldimi? Taloq berdi. Har bir ishda xayr bor. Hammasi yaxshi bo'ladi. Siqilmay. Lekin yomon tegibdi. Siz uchun har qanday zarbaga tayyorman. Faqat siz meni yonimda bo'lsangiz bo'ldi. Men har doim yoningizda bo'laman. Bunga ishonaman. Chiqilib qo'rqdi-orma deyman. Yo'q, o'zimikini ham qo'shib aytdim. Nima endi? Bersa bersin. Ey, bo'lmasa borsin. Hamma narsani aniq va tiniq bajarishimiz kerak. Bo'lmasa u qochib qutulishi aniq bo'ladi. Mana. Aka, darrov olib keldingizmi? Xursand bo'ladigan kunimiz ham bor ekan-u, a? Yana bir hafta 10 kun kutinglar degan. Xo'jayin anjon ketgan degan. Dada, tez-tez kelib turaman, xabar olib turaman. Siz yaxshi ko'rgan taomlaringizni tayyorlayman. O'zi zo'rg'ich deyapman, oyi. Anu Diyora bilan to'yi bo'lyapti uni. S-Play platformasining yangi obunachilari uchun ajoyib yangilik. Endi S-Play platformasini promokod orqali bir kun bepul tomosha qilishingiz mumkin. Buning uchun S-Play ilovasini yuklab olasiz va ko'rishni bosish tugmasini bosasiz. So'ng ro'yxatdan o'tish tugmasini bosgan holda maxsus maydonga elektron pochta manzilingiz yoki telefon raqamingizni kiritasiz va o'zingizga qulay bo'lgan 6 xonali parolni kiritib, keyingi maydonga uni takror kiritasiz. Shu tariqa sizga yuborilgan kodni kiritgan holda ro'yxatdan o'tishni yakunlaysiz. Keyin esa account bo'limiga kirasiz va to'lov va balans bo'limini tanlaysiz. Promokod uchun ajratilgan maxsus maydonga qizim yoki kino so'zini katta harflarda kiritasiz. So'ng esa saqlash tugmasini bosasiz. Promokod muvaffaqiyatli tasdiqlanganidan so'ng ilovadan bir kun davomida bepul foydalanishingiz mumkin.